Hürmetli yurttaşlar, bana Dünya Kaptaşı Şahbikatı'nın binasının yanında durmuyoruz. Hürmetli yurtbaşımızın 2018 yıl 6 Mart'taki 31-89 kararı. Hem de 20 yıl 222 kararını icrasını teminleş maksadı da biz bana şu özümüzde, dünyamızda cöyleşken Halk Bank'dan 5 milyar kredi bayağı hücret kıyamız, şunu alıp bana şunu iş kılıyabımız. Biz tadbirkarlık kılıp, doğru tadbirkarlık kılıyabımız. Şimdi bayağı kıyamız yok. Lekin biz de arkamızdan ıva taşıp, şunaka taşıp, şu ıva kötergen adamlar, Fayziyip, Abdurrahman, Narbayev, Hafız degenler tüm prokuratoranı sürttü, yalan kursatma verip, bütün tuman, vilayet, respublikası hemen aldıp yalan kursatma verip, bana şunları işlaki verirdi. Bana Dino Aftaşak'a geldin, sizlerle eski halatı, yenge halatı, bana şunları işlaki kıyamız, kılayabımız hem. Hürmetli yurtbaşımızda çıkarken karar formasyonlarını, icrasını teminleş maksadı da şunları işlaki kılayabımız. Ahalıga sıfatlı, yakşı hizmet kursatı için. Lekin biz özümüzden ıva taşıp, Fayziyip, Abdurrahman ile Narbayev Hafız NATO'yu kursatma verip bütün hakimiyet, prokuratura, sütlerde aldı, maşını ıslak yürüptü. Assalamu alaikum. Bu kuretkeniz Dino Aftaşov Begatı. Dino Aftaşov Begatı muhtaram prezidentimizi 2018 yıl 6 Mart'taki 31-89 kararı gəxəmdə Vazirlər Mahkəməsini 2020 ilgi 222 il kararı gəsəsən kompleks təmirli işləri oborlu yaptı. Bu şobəqətimizdə fəqat ki nə olduğun kuruluşu. Kuruluş loyxamızda umumi loyxa qiymətdə 7 milyard 650 milyonuna təşkil qaladı. Xozır gün geçə 85%. Yəni təşkil pardozlar, işçi pardozları tugallanış arafası gə. Fəqat ki nə taşqardagi obodonlashqamdagi hamda asfalt qismlari qoldi. Endi qurilish jarayonidan tanishtiramiz. Ko'rayotganlaringiz, Dino avtoshobakatini xudo xolisa kutish zali bo'ladi. Bergan to'liq qayta ta'mirlash ishlari o'rildi. Mana shu zalning o'ziga 1 milliarddan oshiq mablag' sarflandi. E'tibor bersalaringiz, bironta eski detal ham qolmagan, zamonaviy tartibda ta'mirlanyapti. Faqatgina bergan pol qismi qolgan, qolgan ishlar tugatilgan. Mana shu obekatda ko'rilayotgan 10 qismi, xudo xolisa birlardan mehmonxona qurilyapti, 2 qavatli, 50 o'rinli. Mana birlar tashqilar to'liq obodonlashtirib, fontan binosi qurilyapti, birlarga muzqaymoq, yaxna ichimligi sotiladigan joy bo'ladi. Mana bu tomonda oladigan bo'lsak, tashqi peron, platforma, beram zamonaviy loyihalar asosiga ta'mirlanyapti. Bergan xudo xolisa yo'lovchi tashuvchi transportlari hamda yo'lovchilarga qulayliklar yaratiladi. Bu taraf ham xuddi shunday xalqqa xizmat qiladigan bir oshxona yoki boshqa qo'shimcha narsa quriladi. Ikkinchi etajimiz oshxona bo'ladi, pastdagi ham kafe va restoranlarga aylantiriladi. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Biz O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining bosh prokuraturasiga munosabatimiz bor edi. Ushbu munosabatimiz 2021 yil 12-iyuldagi O'zbekiston Respublikasi Kassatsiya instansiyasi sudining O'zbekiston Respublikasi bosh prokuraturasi tomonidan qayta kiritilgan protestiga qarshi. Ushbu munosabatlarimiz quyidagilarga bog'liq. Biz Dino Aftashovga MCH ishchi xodimlari va BGUR ta'sischilari O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining kiritilgan mantiqsizlarda
qo'lingizni protezda hamda O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining kassatsiya instansiya sudlov hay'ati ushbu protezni qo'llab mantiqsiz ravishda qonunni zid ravishga chiqargan ajrimdan jabr ko'rmoqda. Ushbu bizga nisbatan boshlangan bosimning boshlanishi 2019-yil 15-oktyabrdagi jinoyat ishlari bo'yicha Surxondaryo viloyati sudining sudyasi I. Shaymanov ushbu sudlarni eslab qolingizga. Raisiga ko'rilib, ajrimi bilan qonunga zid ravishda Deno avtoshovigat MCga Afayziyevni Deno avtoshovigat MCga kuzatuv kengashi raisi lavozimiga X. Narbayevni Deno avtoshovigat ijrochi direktorga lavozimiga ishga tiklashdan boshlandi. 2019-yil 12-sentyabrga jinoiy ishlar bo'yicha Surxondaryo viloyat sudi kassatsiya instansiya sudlov hay'ati sudyalari raisligiga etuvchi Nur Muhammadov hay'at a'zolari Suvonqulov, Bekpulatov ishtirokida jinoyat ishlar bo'yicha Surxondaryo viloyati sudining 15-oktyabr 2019-yildagi ajrimi o'zgarish qoldirdi. E'tibor beringizlar, bu sudyalardan eslab qolamiz. 2020-yil 2-sentyabrga O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'ati ko'rilib, javobgar Denov avtoshovigat MC ijrochi direktori Jidaminovning vakolat shaxs deb topib, ish yurtishdan tugatish haqida ajrim chiqargan. E'tibor beramiz, Juma Daminov Denov avtoshovigat MC ta'sischiligi 2016-yil 26-oktyabrdagi umr bayonnomasiga asosan jamiyatga ijrochi direktor etib saylangan hamda ushbu umr qaror bayonnomasi hozirgi kunga qadar qonuniy kuchi ko'rib turibdi. Jamiyat tomonidan Oliy sudga kiritilgan qayta protestdan keyin 2020-yil 23-dekabrga ushbu ish O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining raisat qaroriga asosan jinoyat ishlari bo'yicha Surxondaryo viloyati sudining 2019-yil 15-oktyabrdagi hamda 2019-yil 12-dekabrdagi jinoyat ishi bo'yicha Surxondaryo kassatsiya instansiya sudi ajrimlari 2020-yil 2-sentyabrdagi O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining ajrimlari bekor qilinib, protest biz tomonidan kiritilgan protest qanoatlantirilib, murojaatchilar, arzachilar Fayziyev Abdurahmon hamda Norboyev hafizlarni ishga tiklash haqidagi ajrimlari to'liq bekor qilingan. Ma'lumot uchun ushbu 2020-yil 23-dekabrdagi rayosat qaroriga O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuror o'rinbosari Adliya katta masalasi Sidlana Ortiqova protezni qo'llab-quvvatlagan. Endigina tashvishlardan qutuldik deb o'ylasak, xato o'ylagan ekanmiz. 2021-yil 25-fevralda O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuror o'rinbosari Sidlana Ortiqova imzosi bilan 433219/21 sonli protez kiritilib, protezga asosan O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining 2020-yil 23-dekabrdagi RS/150/20 sonli raisat qarorini bekor qilib, ish ustidan tugatish haqida protez orqali so'ralgan. Ushbu protezga asosan 2021-yil 25-martga O'zbekiston Respublikasi Oliy sudiga kassatsiya instansiya sudlov hay'ati tomonidan ko'rilib, Bosh prokuratura tomonidan kiritilgan protez rad qilinishi haqida ajrim chiqarildi. Oradan biroz vaqt o'tgach, bizning mutlaqo xabarimiz yo'q, qayta protez bizga umuman jo'natilmasdan O'zbekiston Respublikasi Oliy sudiga kiritilgan. Ushbu protez ham Sidlana Ortiqova imzosi bilan kiritilganini bilib xabardor bo'ldik. Ushbu protezga yana 2020-yil 23-dekabrdagi rasmiy qarori hamda 2021-yil 25-martdagi O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining ajrimini, kassatsiya instansiya sudining Oliy sud ajrimini bekor qilish so'ralgan. Biz faqatgina bulardan 2021-yil 10-iyul kuni suddan 2 kun avval Oliy sud xodimlari tomonidan telefon orqali eshitib qoldik. Biz unda ham iqtisodiy sudga ishimiz bo'lgan sabab, iqtisodiy sudga bo'lgan sabab bizga jinoiy sud mana shunday deb aytilmagan. Biz sudga borgan paytimiz jinoiy sudga qayta protest orqali qayta kassatsiya kiritilganidan xabardor bo'lib, jamiyat ijrochi direktori
Damirov Cumhurbaşkanı banitsaga yotgani haqida va ishni boshqatmaga qoldirish haqida iltimos kiritganimizga, iltimosimni kassatsiya sudlov hay'at tomonidan sud zalining o'ziga rad qilinib, meni ishtirokim ishonchnoma uchun ishonchnoma orqali ishtirok etganligim sababli sud prosesini davom ettirildi. Ushbu protestda O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasining protesti qanoatlantirib, bizni iltimosnomamiz qanoatlantirilmadi hamda ushbu ish apellyatsiya instansiyasi O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining apellyatsiya instansiyasiga qaytarish to'g'risiga ajrim chiqarildi. Quyidagilarga asosan O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi va O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi kassatsiya instansiyasi sudlov hay'atining qonunga zid ravishda Bosh prokuratura tomonidan protest kiritilib, Oliy sud tomonidan protest qanoatlantirish haqidagi ajrimni noqonuniy ravishda chiqarilgan deb hisoblaymiz. Birinchidan, O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi protestga asos sifatiga ko'rsatilgan X. Narbayev va F. Fayziyevlarning murojaatiga mutlaqo tekshirmasdan ko'r-ko'rona qonunni noto'g'ri tarbiq qilib, Fuqarolik kodeksi, Fuqarolik protsessual kodeksi, Jinoyat kodeksi, Jinoyat protsessual kodeksi hamda boshqa kodekslarni noto'g'ri talqin qilib, sudga bosim o'tkazdi. Vaholanki, mas'uliyat cheklangan jamiyatlar, ya'ni Dino avtoshobigat MCga kuzatuv kengashi raisi vazifasiga tayinlash hamda ijrochi direktor saylash faqatgina O'zbekiston Respublikasining 2001-yil 6-dekabrdagi mas'uliyat cheklangan hamda qo'shimcha mas'uliyat cheklangan jamiyat to'g'risidagi qonuni hamda jamiyatning ustavi hamda O'zbekiston Respublikasi Mehnat kodeksi talabi asosida tartibga solinishini unutishgan ko'rinadi. Bosh prokuraturaning protestiga e'tibor bersangiz, ushbu qonun orqali o'z protestlarini mutlaqo asoslantirilmagan. Ikkinchidan, Bosh prokuratura Xinarboyev hamda Afayziyevlarning murojaatlarini, ya'ni Afayziyevni Dino avtoshop brigada MCH kuzatuv kengash raisi bo'lib ishlaganligi, Xinarboyevni Dino avtoshop brigada MCHning ijrochi direktorlik haqidagi jamiyat tomonidan tasdiqlangan dastlabki hujjatlarini tekshirish shart bo'lsa-da, mutlaqo tekshirmasdan ko'r-ko'rona bir yo'qlama yo'ndashilganini ko'rishimiz mumkin. Bosh prokuratura esa Afayziyev va Xinorboyevlarni yolg'ondan iborat murojaati asosida ish ko'rib, Dino avtoshobigati MCH qarshilarining Afayziyevning kuzatuv kengashi raisi lavozimiga saylash haqidagi umumiy yig'ilish qarorini bayonnomasini bor yo'qligini Afayziyevni Dino avtoshobigati MCH qarshilarining umumiy yig'ilish qarori bayonnomasi bilan hech qachon saylanmagan va bayonnoma ish hujjatlari ham ishga mavjudligini tekshirmasdan Xinorboyevning jamiyatning ijrochi direktor vazifasiga saylash haqidagi umumiy yig'ilish qarori bayonnomasi muddati o'tib ketganligi, ya'ni 2009-yil 16-fevralga 5 yilga saylanganligi, vaholanki ushbu bayonnomada muddat tugangan 10 yildan ziyod bo'lishiga qaramasdan umuman e'tibor bermasdan protest kiritilgani ish hujjatlariga ko'rinadi. 2013-yil 13-aprelga O'zbekiston Respublikasi, undan tashqari 2013-yil 13-aprelga O'zbekiston jinoiy ishlar bo'yicha Surxondaryo viloyat sudi tomonidan Fayziyev va Norboyevlar sudning hukmiga asosan qamoqqa olingandan keyin O'zbekiston Respublikasi Mehnat kodeksining 106-moddasiga asosan Dino avtoshobiga emish tasdiqlarning umumiy yig'ilish qarori bayonnomasini 2009-yil 16-fevralda 5 yil muddatga saylangan bo'lib, Mehnat kodeksining 106-moddasiga asosan 2019-yil 13-aprelga mehnat shartnomasi va buyrug'i bekor qilingan.
ularning jamiyatga ishga olish haqidagi buyrug'i, mehnat daftarchasining qaytnomasi, davlat soliq inspeksiyasi hamda pensiya jamg'armasi hisobiga oluvchi Xalq banki Beno filialidan jamiyatga Xinorboyev hamda A. Fayziyevlar ishlagan bo'lsa soliq va majburiy to'lovlar o'tganligi haqida biror bir ma'lumotni olish choralari ko'rilmasdan murojaatni mutlaqo tekshirmay ko'rib g'ayriqonuniy protest kiritilgan. Uchinchidan, O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi kassatsiya instansiya sudlov hay'ati 2021-yil 12-iyulda sud majlisida raislik qiluvchi Kasimov, Bobonorov, Rasulov, Abubakirov, Jurayev tarkibidagi 5 nafar sudyalar prezidentga va xalq oldiga qilgan qasamyodlarni uni mutlaqo asossiz prokurorning vaji Afaziy va Xinorboyevning yolg'ondan iborat ko'rsatmalarini tinglab o'z xizmat va vazifalarini unutib qo'yishdi va yuqoriga keltirilgan vajlarimizni biror birini tekshirmasdan protestni rad qilish o'rniga osongina apellyatsiya instansiyasiga qaytarishni o'zlari uchun qulay bildi hamda protestga keltirilgan jumlalarni protestga Respublika bosh prokuraturasi tomonidan protestga keltirilgan jumlalarni 2021-yil 12-iyuldagi ajrimga takrorlab qo'ya qoldi. Vaholanki O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi raisatining 2019-yil 26 sentyabrdagi oqlov hukmi chiqarilgan yoki reabilitatsiya asosida tugatilgan jinoyat ishlari bo'yicha sud amaliyoti to'g'risidagi RS-19 sonli qaroriga jinoyat protsessual kodeksining 310-311 moddalari normalari amaliyotda sudlar tomonidan har xil talqin qilinib reabilitatsiya etilgan shaxslar mehnat qilish bilan bog'liq bo'lgan huquqlarini tiklash reabilitatsiya etilgan shaxslarni qonunga xilof ravishda ehtiyot choralari tariqasi qamoqqa bo'lgan vaqti jinoyatni o'tayotgan vaqti lavozimdan chetlatilganlik tufayli ishlamay yurgan vaqti tibbiy muassasaga saqlangan vaqtini umumiy ish stajiga va hisoblashgan bo'yicha ish stajini qo'shish haqidagi ishlar fuqarolik ishlari bo'yicha sudlarga tegishligi haqida rahbariy ko'rsatma berilgan bo'lib shu tariqa da'vo arzalari fuqarolik sudlarga ko'rishiligi nazarga tutilgan kassatsiya instansiya sudlov hay'ati RS-19 sonli qaroriga amal qilgan holda bosh prokuratura protestini rad qilishi lozim edi. Da'vogar Norboyev Hafiz 2018-yil 11-iyul fuqarolik ishlari bo'yicha Denov tumani sudiga Denov avtoshobigati MCga nisbatan lavozimga ishini davom ettirish to'sqinlik qilmaslik majburiyatini yuklash haqida jamiyatni dumaloq muhra hamda to'g'ri to'rtchak tamg'asini olib berish haqidagi da'vosi jamiyatning 2016-26 oktyabrdagi ya'ni hozirgi Denov avtoshobigati ijrochi direktori Daminov Jumani jamiyat ijrochi direktori etib saylash haqidagi bayonnomasini haqqi emas deb topish bo'yicha Denov tumanlararo sudiga Denov sudi da'vo arza bilan murojaat qilgan. Ushbu da'vo arzasi 2018-yil 11-iyulda qanoatlantirilgan. Ushbu ish 2018-yil 28-avgustga apellyatsiya Surxondaryo viloyat fuqarolik ishi bo'yicha Surxondaryo viloyat apellyatsiya instansiya sudiga qo'yilib, birinchi instansiya sudi o'zgarishsiz qoldirilgan. 2018-yil 18-dekabrga O'zbekiston Respublikasi Oliy sudiga ko'rilib, da'vogar Xinorboyev da'vo arzasini rad qilinib, 2018-yil 11-iyuldagi fuqarolik ishi bo'yicha Denov tumani sudi hamda 2018-yil 28-avgustdagi Surxondaryo viloyat fuqarolik sudining ajrimlari bekor qilib, da'vogarlarning da'vo arzasi to'liq rad qilingan. Bundan ko'rinib turibdiki, Fayziyev hamda Norboyevlar fuqarolik ishlari bo'yicha sudlarga murojaat qilib bo'lishgan. O'zbekiston Respublikasi Mehnat kodeksining 106 moddasiga mehnat shartnomasi taraflar ixtiyoriga bog'liq bo'lmagan hollar bo'yicha bekor qilinishi ko'rsatilgan bo'lib, unga ko'ra xodimlarning jazoga tortilgan sudning hukmi qonuniy kuchga kirgan taqdirda basharti
Buning natijasiga xodim avvalgi ishini davom ettirishga imkoniyatdan mahrum etilgan bo'lsa, mehnat shartnomasi bekor qilinishi qayd qilingan. Xinorboyev qamoqqa olinib, sud hukmi o'qilgandan so'ng qonuniy ravishda mehnat shartnomasi ham bekor bo'lganligi isbot talab qilinmaydi. Shu asnoda ko'rinib turibdiki, Denov avtoshovigining kuzatuv kengash raisi hamda ijrochi direktor vasiga tayinlash, saylash O'zbekiston Respublikasining 2001-yil 6-dekabrdagi masala cheklangan jamiyat hamda masala cheklangan qo'shimcha masala to'g'risidagi jamiyatlar to'g'risidagi qonunning 30-39 moddalar talabi asosida ham jamiyatning ustavining 8-2 bandiga tugatilgan shartlar asosida tayinlashi, saylanishi belgilab qo'yilgan. Xuddi shunga o'xshash endi sherga e'tibor beramiz. Xuddi shunga o'xshash bo'lgan jinoiy ish O'zbekiston jinoiy ishlar bo'yicha Surxondaryo viloyat sudiga 2019-yil 28-noyabrga yilda arzachi Qobilov Abdusalom O'zbekiston Respublikasi Jinoyat Protsessual kodeksining Jinoyat kodeksining 83-moddasi 2-qismiga asosan oqlanib, realitetsiya etilganligi munosabati bilan Termiz temir yo'l inshoot ta'mir masalasi cheklangan jamiyatga ijrochi direktor lavozimiga tiklash, ishga tiklash moddiy ma'naviy zarar undirish haqida da'vo talabi kiritilgan. Ushbu jinoiy ishga Surxondaryo viloyat sudyasi Suvonqulov raislik qilib 28-noyabr 2019-yildagi ajrimga ko'ra da'vogar Aqobilovning da'vo talabi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 304-305-407-423 moddalar tushuntirib, ushbu moddaga asosan fuqarolik sudiga murojaat qilish huquqi borligi tushuntirilgan. Endi e'tibor bering. 2019-yil 15-oktyabrda xuddi mana shu mazmundagi ish Denov avtoshovbekat masjidi cheklangan jamiyatga ishga tiklash bo'yicha Fayziyev Abdurahmon hamda Norboyev Qobuzlar 310-chi jinoyat protsessual kodeksining 310-chi moddasi talabi asosida murojaat qilyapti. Ularni da'vo talabi to'liq qanoatlantirilyapti, ish tiklayapti. Vaholanki oradan 43 kun vaqt o'tib Qobilov Avsalom murojaati fuqarolik ishiga tegishli ko'rsatilib, Jinoyat protsessual kodeksining 304-chi moddasiga asosan fuqarolikka murojaat qilish bildirilyapti. Shu asosda 2020-yil 30-yanvar kuni ushbu ish bo'yicha kassatsiya instansiya sudiga Qobilov murojaat qilyapti. Sudyalarga e'tibor bering. Raislik etuvchi Shaymanov, hay'at a'zolari Bekpo'latov, Xudoyberdiyev. E'tibor bergan bo'lsalaring, bizlarga birinchi instansiya sudiga sudga raislik etuvchi Shaymanov edi. Qobilovning da'vosiga Suvonqulov bo'lyapti. Bu yerga faqatgina sudyalar birinchi, ikkinchi instansiya sudi o'qadigan joylar almashyapti, lekin o'zgarmagan. Mana shu to'rtta sudya ikkinchi da'vo arza bo'yicha bir mazmunda bo'yicha ko'ryapti sud jarayonini. Ushbu kassatsiya instansiya sudlovi hay'ati ham Akavilovni da'vo talabini rad qilgan, birinchi instansiya sudini, ya'ni Suvonqulovni chiqargan ajrimini o'zgarsiz qoldirib, yana 100 jinoyat protsessual kodeksining 304-chi moddasiga asosan fuqarolik sudiga tegishli ekanligi tushuntirish berilgan. Ajablanarlisi, ushbu Shaymanov, Bekpo'latov, Suvonqulovlar bir oyning ichiga bir xil ma'nodagi ikki xil da'voni ko'rib, bittasini jinoyat protsessual kodeksining 310-chi moddasiga asosan ushbu Denov avtoshov bekatida mas'uliyat cheklangan jamiyati xodimi hamda ish sifatiga hurmatli O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi raisi Kamilov Qozim akaga hamda O'zbekiston Respublikasi Bosh prokurori Ne'matullo Yo'ldoshovga ushbularni murojaat qilmoqchiman, munosabat so'ramoqchiman. O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi, bundan tashqari sudlar tomonidan shunchalik nohaqliklar bo'lyapti. Sudyalar va prokurorlar tomonidan
18 ta xodim ishlaydigan maydagina kichikgina jamiyatga nisbatan shunchalik bosim, shunchalik adolatsizliklar bo'lyapti. Ushbularni sizlardan e'tiborga olib 2021 yil hali kuni tayinlanmagan O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi tomonidan apellyatsiya instansiyasi tomonidan ko'riladigan jamiyatga ijrochi direktor hamda kuzatuv kengashi raisi etib tayinlash haqidagi apellyatsiya instansiyasi prosesini o'z nazoratlaringizga olishingizni so'rayman. Rahmat.